Dada, keling. Bular kim? Bular mani yankam adam. Bolalar, adamlar, tanishamiz. Ha, bu nima qiliq bu? Tuyoq yeyishga tayyorlanyapti bular. Shogirdlarni man uraman, bachangizni o'zingiz uring. Yo'q, bacham siz. Man bular uri yangilikda bular. Mana qaranglar, urib ana sherma keltirdingizlar ikkovlaringiz. Qarab o'tiringlar, endi buvim olib kelaman, hozir ko'rasizlar. Hamsoya. To'xtang. Ha? Nega urasan, Mirza Terak? O'tir, o'tir Ismat. Ona bilan ham o'tirib gaplashamiz ha Ismat. Kim bu? Mana qarang, bu hamsoyamiz ana shu yomon tepadi mani. O'zi gaplashing. Ismat? Hamsoyangni men ham ursam maylimi? Ibi mo'ylovingga u bitishgur nega tepasan biron bolasini? Tug'ish qo'yurmidi? Man tanimadingizmi? Bacha paytim siznikidan sut olib ketaydim. Sanga sut bergan sigirimda yelini chirasan. Nega urasan bolani? Ayt, ayt Ismatjon, ayt, ayt. Beqiliq o'ynaydi diskotekalarda. Shunga. Bitta ko'rsat o'zing. Ko'rsat. Ana, ana. Ana, ko'ryapsizmi uni? Ko'ryapsizmi? Ana shunday o'ynaydi-da. Nimasi yomon? Nimasi yomon Ismat? Zo'r o'ynayapti. Yaxshi-ku. Yaxshi-ku. O'zing qanday o'ynagansan? O'zing qanday o'ynagansan? Sanga shunday o'ynash yoqyaptimi? Ha, o'zim yo'q. O'yna bolam. O'ynayveraymi? O'yna. Sala nima o'tiribsan? Tur o'yna.